现在我宣布，中国共产党第20次全国代表大会胜利闭幕。 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dünyanın her qaysı joylaridagi aziz Sharqi Turkistonlik qarindoshlarım, hammangizlarga Allohning go'zal salomlari va rahmati bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo zolimlar haddidan oshgan chaqda, ularning qilmishlari chek-chegaradan eshib ketgan chaqda Alloh ularni xohlagan shaklda halok qilib o'tadi. Ularni yo'q qilib o'tadi. Vatanimiz Sharqi Turkistonda 35 million musulmon Uyg'urlarni xohlagancha qiyin qistoqqa olgan, ularni jazolagan, ularni qirg'in qilgan, oxirgi 5 yilda jazo lagerlarini qurgan, har xil shaklda insonlarni, bizning musulmon qarindoshlarimizni, Sharqi Turkistonliklarni uylarga sulab, osh qo'yib, qirg'in qilgan bosh jinoyatchi Xi Jinping Xitoy tajovuzchilarining 3-qatimlik kattibishi bo'lib saylandi. Xitoy tajovuzchilarining kattibishi qonxo'r zolim Xi Jinping Xitoy davlati qurilib ta hozirgacha amal qilib kelayotgan qonunga xiloflik qilib 3-qatim yana Xitoylarning kattibishi bo'lib saylandi. Xitoy davlati qurib toki bugunga qadar ularning qonunida bir kishi faqat 2 qatim Xitoyning taxtiga o'ltira oladi. Ammo Xi Jinping degan Xitoy bu yil 69 yoshga kirdi va 3-qatim yana Xitoy kommunistlarining kattibishi bo'lib saylanib oldi. Qonxo'r zolim Xi Jinping saylan bo'lishdan ilgari o'ziga qarshi bo'lgan, o'ziga muxolif bo'lgan nurg'unlagan Xitoylarni, siyosatchi Xitoylarni tutqun qilib ularni yo'q qilgan edi. Saylan bo'layotgan vaqtning o'zida yana nurg'unlagan peshqadam Xitoylarni saylan maydonining o'zida tutqun qilib chiqarib etdi va Xitoy tajovuzchilarining qonliq taxtiga yana bir qatim o'ltirdi. Alloh subhanahu va taolo bu zolim qonxo'rning qilmishlari tufaylidan ikkala dunyoda halok qilib etsin. Ikki dunyoda xor qilib etsin. Uning qili bilan Xitoy tajovuzchilarini yer yuzidan butunlay tozalab etsin. Bu qonxo'r Xi Jinping taxtga o'ltirmayla butun dunyoga tahdid soldi va o'z bayonotida birinchi bo'lib uzun muddatli qora bo'ron chaqinga tayyorlik qilinglar deb buyruq tushirdi. Keynadilla biz Tayvanni cho'qim olamiz. Ular yoki tinchlikcha taslim bo'ladi yoki ularni qurol kuchi bilan bo'ysundirmaymiz deb e'lon qildi. Xi Jinpingning bu so'zi ochiq oshkora Amerikaga jang e'lon qilganlik edi. Chunki Amerika uzundan beri Tayvanni qo'g'daydiganligini, agar Xitoy tajovuzchilari Tayvanga hujum qilsa, Xitoyga qarshi urush qilganligini qayta-qayta aytib keldi va o'z maydonini bildirish uchun Nancy Pelosi va uning boshqa nurg'ulg'an cho'ng siyosatchilarni Tayvanga ziyoratga avatgan edi. Xitoy tajovuzchilari Nancy Pelosini o'ltiramiz, uning aeroplanini etib tushiramiz degandan keyin Amerika netilgan urush aeroplanlari to'shiydigan kemalarni, harbiy qo'mondonlarni Tayvanga avatgan edi. Ondan keyin Xitoy Xi Jinping o'z taxtini mustahkamlash uchun va bir oz tayyorlik qilish uchun Tayvanga hujum qilish va Nancy Pelosiga hujum qilish niyatidan voz kechgandek qilgan edi. Endilikda taxtga chiqqandan keyin qaytadan o'z niyatini ochiq oshkora e'lon qildi. Qonxo'r Xi Jinping ikkinchi bo'lib yangi zamon texnikasida ishlab chiqarilayotgan va tajriba qilinayotgan ig'ir yenik tipdagi qurollarni tezdan ishlab chiqarishni boshlash kerakligini va bu qurollarni jiddiy shaklda armiyaga yetkazib va bu qurollarni Xitoy qo'shiniga tezdan yetkazish orqali Xitoy qo'shinini har qanday bo'ron chapqin va har qanday urushga bardosh bera oladigan tayyor holatda turadigan muntazam va sistemli holatga olib kelishni buyruq qildi. Uchinchi bo'lib ishlab chiqarishni ko'paytirib, dunyo tijoratini o'z changaliga kirgizganligini, kontrol qilganligini, bir yo'l bir balvoq sistemasini mukammallashtirganligini aytdi. Xalqaro siyosiy analizchilar qonxo'r Xi Jinpingning bu so'zlari bilan Xitoylarning 2015-yildan boshlab ta hozirga qadar xalqaro har qaysi joylardan qimmatbahoda oltin, ashliq, bug'doy, qo'noq, moy qatorliq har xil mahsulotlarni qimmatbahoda sotayotganligini, oxirgi 7 yilda Xitoyning taqriban 100 ming tonnadan ortiq oltinni yig'ib olganligini, shu sababli xalqarada nurg'unlagan mol bahosining o'sib ketishiga sabab bo'layotganligini, Xitoyning bu qilmishlari bilan Xi Jinpingning so'zlarini moslashtirgan chaqda Xitoylarning 3-dunyo urushiga tayyorlik qilayotganligini aytmoqda. Ya'ni Xitoyning Tayvanga cho'qim hujum qilganligini, Tayvanga hujum qilgan chaqda Amerikaning bu ishga aralashganligini, shuning bilan 3-dunyo urushining portlaydiganligini aytayotdi. Uningdan boshqa Xi Jinping taxtga chiqqandan keyinla Xitoyning har qaysi joylariga, hatto vatanimiz Sharqiy Turkistonga ashliq, bug'doy, qo'noq terishga majburligini, bu yil bahor faslidan boshlab hech qanday bo'sh yer qo'ymay hammaga ashliq terish kerakligini e'lon qilgan ekan. Albatta Alloh subhanahu va taolo mikr qilguvchilarning eng xayrligidir. Alloh subhanahu va taolo Xitoylarni o'z qilmishlari bilan, o'z hili mikrlari bilan halok qilib etsin. Endiki masala Xitoy tajovuzchilari Tayvanga hujum qilib qolsa va Amerika bu ishga aralashsa, bizning o'rnimiz qayerda bo'ladi? Biz bunga qanday tayyorlik qilishimiz kerak? Biz oldimizga kelayotgan fursatlarni chin tuta oladikmi? Xitoy tajovuzchilarining qilmishlariga qarshi loyiqli javob bera olamizmi?
biz qanday qilishimiz kerak? Bizga qarshi Xitoylar qanday tuzoqlarni quryapti, bizga qanday hujumlarni qilyapti? Bu jihatdan ko'p o'ylanishimiz kerak. Oxirgi so'zlarda Qanxo'r Shi Jinping 2049-yilga qadar Xitoyning butun dunyoga hukm qilganligini, har qanday davlatga so'zining o'tadiganligini, kuchining yetadiganligini va dunyodagi eng boy davlatga aylanganligini aytgan. Alloh subhanahu va taolo yer yuzidagi eng xor va eng najis bu Xitoyning so'ziga qarshi 2049-yilda dunyoda bir talma Xitoy qolmasligiga nasib qilsin. Xitoy tajovuzchilarining bir murazil planiga yetishiga Alloh yo'l qo'ymasin. Allah subhanahu wa ta'ala barliq Sharqiy Turkistonliklarni yer yuzida ustun qilsin, aziz qilsin. Ko'rishguncha omon bo'lgaysizlar. Allohga omonat.